Ozsam o'zimga o'xshamay qolardim. Halima Ibrohimova oshqozonini kestirgandan so'ng ham 150 kilo vaznni saqlab qolgani haqida gapirdi. Komik aktrisa Halima Ibrohimova yangi bergan intervyusida bugungi vazni va bir necha yil avval oshqozonini qisqartirish amaliyotini qildirishga majbur bo'lgani haqida gapirdi. Hozirgi vaznim 150 kg. O'zimni yengil his qilaman. Bundan hech qachon shikoyat qilmayman. Ammo karantindan avval ortiqcha vazn to'plab, salomatligim biroz yomonlashgandi. Ya'ni oyog'im og'rib, o'zimni yomon his qilganim uchun shifokorlar oshqozon qisqartirish amaliyotini o'tkazishni maslahat berishgan. Bolalikdan vaznim katta bo'lgan. Hatto bog'cha yoshida ham domboqina qiz bo'lganman. Ammo hech qachon vaznim salomatligimga yomon ta'sir etmagandi. Sog'lig'im birdan yomonlashgach, ortiqcha vazndan qutulishim kerak deb operatsiyaga rozi bo'ldim. Shifokorlar oshqozonning ko'proq qismini olib tashlaylik, ozib, xushbichim bo'lib qolasiz deyishdi. Ammo buni istamadim. Faqatgina oshqozonning 40%ini olib tashlashlariga rozi bo'ldim xolos. Chunki men katta vazn tashlasam, Halimaga o'xshamay qolardim. Tirikchilik nima kechadi deb o'ylagan bo'lsam kerak. Ammo juda yaxshi tashladim. Adashmasam, o'sha vaqtdagi vaznim 128 kg bo'lgandi. Ammo hammasi nafsga bog'liq. Dieta qilmasa, oshqozon kestirgani bilan baribir 2-3 yilda ortiqcha vazn to'planadi. Mana, yo'qotganlarimning o'rni to'ldi, deydi aktrisa Halima Ibrohimova.